Ko'plab avtomobil ishlab chiqaruvchi kompaniyalar ham yangi va ham eskilari elektrik mashinalar bozorida raqobat qila boshlashgan. Ammo ular orasida Tesla birinchi o'rinni egallab kelmoqda. Joriy yilning ilk choragida daromadi tushganini xabar qilsa-da, Tesla Yevropa va AQShda o'z raqiblarini ancha ortda qoldirib ketishga muvaffaq bo'ldi. Tesla 3 sedan va boshqa S modellari hamda X modelining bozori chaqqon. Ayni damda Tesla o'z mashinalari narxini bu yilning o'zida 4 marta arzonlashtirdi. Hozirda S, X va 3 modellari narxi 35 ming dollardan 124 ming dollargacha. Lekin ko'p davlatlarda elektrik mashinalar uchun beriladigan imtiyozlar va soliq chegirmalari hisobga olinsa, bu yana ham arzonroq bo'lishi mumkin. Tesla o'tgan yil oxirida yoppasiga chiqara boshlagan 3-chi model narxi 35 ming dollarga tushgan va hozirda ko'pchilik uchun eng hamyonbop Tesla mashinasi bo'lib qolmoqda. Dunyodagi eng tez avtomobil bo'lishi kutilayotgan Tesla Roadsterning narxi esa hozircha noma'lum. U 200 va 250 ming dollar o'rtasida bo'lishi kutiladi. Narxlar dunyo bo'ylab farq qiladi. O'zbekistondagi Tesla'lar borasidagi ma'lumot hozircha faqat Prezident Mirziyoyevning kuyovi Otabek Umarovning shov-shuvli videosi bilan cheklangan. Mamlakatda qancha Tesla borligi va ular qayerda va qanday narxga olingani noma'lum. Qozog'istonga xususiy egalar xorijda xarid qilgan Tesla'lar allaqachon kirib kelgan va o'tgan oy Tesla asoschisi Elon Musk Qozog'istonda bu yil hatto Tesla modellarini zaryad qiluvchi superchargerlar va xizmat markazlari o'rnatilishini xabar qildi. Qozoq Tesla haydovchilari hatto qo'yning Tesla bagajniga yuklangani va suv bosgan tunnel ichida suzayotgani aks etgan videolarni chop qilishgan. Elon Musk Tesla qisqa vaqtga kemaga aylanish qobiliyatiga ega bo'lsa-da, unda suzmaslikni tavsiya qildi. Boshqa elektrik mashinalar kompaniyalariga solishtirsak, Tesla hozircha o'z chargerlari, ya'ni batareyani quvvatlantiruvchi nuqtalariga ega yagona kompaniyadir. Yevropada boshqa elektrik mashina egalari Tesla'ning jamoatchilik joylaridagi superchargerlardan foydalanayotganlari qayd qilingan. Buning uchun ularning elektrik vilkalari va chargerlari Tesla'nikiga mos kelishi kerak albatta. Elektrik mashina ishlab chiqaruvchilar hali barcha uchun birdek mos keladigan vilkalar va chargerlarni yaratishga kelishib olmadilar. Shunday ekan, hozircha uzoq masofalarga safar qilgach batareyasi tugab qolishdan cho'chimaydiganlar asosan Tesla egalari, chunki kompaniyaning charger nuqtalari ko'p.